Ana, mana ketyapman, mana yugurib. Ko'nglimda bir yor, ko'nglimda bir yor. Ovsardir Mamadali buni aytmaydi. Muhabbat bog'iga kirmadim bir bor. Sevgan gulimga qo'l urmadim bir bor. Endi kimlar yig'lar, Dilshodga qo'shilib. Ha. Shunday, shunday. Ayting, ayting shuni. Arzon, arzon. Aytdim. Tamam, qaytmas bola bo'ldi. Jim-jim. Ko'pchilik Islomjon yangidan obzor chiqaring degani uchun biz yana yangidan obzor qilishga qaror qildik aziz do'stlar. Mana bu ko'rib turgan mashinalaringiz barchasi sizlar uchun o'yinga qo'yilgan. Diqqat bilan e'tibor qilinglar. Biz qanday to'laymiz, qanday bilet olamiz deb ko'pchilik aytishyapti. Aziz do'stlar, mana ko'rib turgan Rossiyada yuradigan Sberbank kartasi, biz yangi Sberbank kartasini qo'yganmiz. Mana bu ko'rib turgan kartangizga 1000 rubl to'lovga qilasiz va sразу chekini поделиться qilib Telegramdan yuborasiz. Agar siz O'zbekistonda bo'lsangiz, siz uchun O'zbekistondagilar uchun Agrobank kartalari qo'yilgan. Atigi 150 ming so'm to'lovga amalga oshirib, Click yoki Paynet, Paymedan to'lov qilib, pul tushganligi haqidagi ma'lumotni skrinshot qilib Telegramdan yuborasiz. Sizga qizlarimiz bilet yozib berishadi. Aziz do'stlar, aziz do'stlar, bizni Telegram kanalimiz ham bor. Agar administratorimizga yozsangiz Telegramdan bizni Telegram kanalimizga ulab qo'yishadi. Telegram kanalimizga biletlar soni, biletlar haqida ma'lumot berib boriladi. Qancha bilet qolgani yoki mashinalarning obzori hammasi chiqarib boriladi. Telegram kanalga obuna bo'lib qo'ysangiz, Xudo xolasa keyingi o'yinlarimizga ma'lumotni shu Telegram kanaldan ko'rib borasiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan like-ni bosib, kommentariyaga o'z fikr mulohazalaringizni qoldiringlar. Men sizlar uchun har doim yaxshi videolar qilishga harakat qilaman, qo'llab-quvvatlab boramiz. Xudo xolasa yaqin kunlarda 100 mingta bo'lamiz. Podpisatsiya bo'lishni unutmang aziz do'stlar. Qani bo'lmasa ketdik aziz do'stlar. Rizqim topay deya uzoqda yurgan, mehnatdan qochmagan bahodirlar, yuragi vatan deb urib turgan, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, yuragi vatan deb urib turgan, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Onasin, otasin, diydorin qo'msa, yot elda yorini so'zlarin eslab, har kuni o'tkazar ketmoqni qo'msab, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, har kuni o'tkazar ketmoqni qo'msab, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Qo'ng'iroq qilganda yuragi o'rtar, qora ko'z bolasin dada deb yig'lar, qo'lida bir qadoq rizq olib qaytar, uyini sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar, sog'ingan musofirlar, uyini sog'ingan musofirlar. Yugurib borib olib kelqani. Mana ketyapman, mana yugurib. Yugur, sementga yopishmaydi ham suv. Ey, unaqa emas, kerak, o'zingdan. Yerda nima olib chiqib tugaydik-ku. Endi bo'lmaydi hozir. Semenni prosta changib ketmasin. Ha, mayli. Boshladik. Bo'ldi. Boshlaylik. Umid. Saf qo'ydi, uni qani Umid. Saf qo'y, qani. Ha, bu o'sha saf qo'y mana. Mana unisi. Bog'iga kirmadim bir bor. Sevgan gulimga qo'l urmadim bir bor. Endi kimlar yig'lar menga qo'shilib, ko'nglimda bir yor, ko'nglimda bir yor. Ovsardir Mamadali bunday aytmaydi. Muhabbat bog'iga kirmadim bir bor. Sevgan gulimga qo'l urmadim bir bor. Endi kimlar yig'lar bizga qo'shilib. Qo'lingda bir sapkoy, ko'nglingda bir sapkoy. Ko'nglingda. Ha, bunaqa bo'lsa qiladi-da. Normallar o'rashdan chiqishni ko'rsang. Ha, bo'ldi masalan ko'ring. Bu yoqqa. Qisata, tomonga qo'rqma, iymoningni saqla, jiyonni jiyonni burchak. Pop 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 pop. Shaf. Oh. Yaratdi Umid. Bu o'tiradigan kunmi? Ha, assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Sog' salomatmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Biz Xudoga shukr, sizlarning duolaringiz bilan charchaganimiz yo'q. Jannatning 5 eshigini tezroq o'z egalariga, uysizlarni koshonali qilish uchun biz harakatdamiz. To'g'ri, bizni ehson qilib yordam qila olmaydigan bo'lishimiz mumkin, lekin har ishimizdan tezlashtirib, qilinadigan ishdan arzonroq qilib yordam beryapmiz deb aytish kerak usta akalar. Ha. Nima aytdi? Shunday, shunday. Ayting, ayting shunday. Arzon, arzon. Aytdim. Davay, yigitlar, bo'ldingizmi? Boshlaymiz jita. Tayyor bizlar. Tayyor. Turinglar. Turinglar. Soqoling qichdi ekan. Tamom, qaytmas bola bo'ldi. Bo'linglar, bo'linglar. Jim-jim. Nima botir olaymi? Ey, bekor ketding-da. Давайте. Ребята, быстрее. O'zga men solib berib turaman, siz o'ylamang. Ha, bo'ldi, men qoraman. Ketma, ha. Anvar, ketma. Buruz ishlayapsizmi? Vafshi, vafshi, vafshi. Bo'shagan satlar qayta burcha. Ana endi cho'tki bo'ldi, ha, Respo tog'a. Abi, no, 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 bu boshlaydi. Ha. Bizga har bir ko'p obunachilar qo'llab-quvvatlanglar kanallarning rivoji uchun. Endi bu to kanallarni, uylarni topshirgunimizcha kanallarni ham hech bo'lmaganda tempasini ko'tara olishimiz kerak. Chunki keyingi proyektlar uchun, keyingi odamlarga yordam proyektlarimiz uchun kanallarimizning rivoji zo'r bo'lishi kerak. Prosmotrlari ko'p bo'lsa, qancha ko'p odam bo'lsa, o'shancha ehsonlar bo'laveradi. Loychani ham shokoladdan qilishdi, okey.